Sardor Kursoy, Hov, oq ko'ylagim berib tur, bugun darsim bor-da, kiyib turay. Mayli. Maniki ham bor viloyatda-da. Sardor Kursoy, mana oq ko'ylaging, rahmat, maza qilib kiydim. Terlaganmisan? Havo issiq-u, do'stim. Nima hidi chiqdi bolalar? Oq ko'ylakni hidi. E, mana. E, Sardor Kursoy, oq krossovkangni kiyib turay, oq futbolkangga botmon ekan-ku, maylimi? Kiyib bo'psan-ku уже. Hech desang yenchaman. Yo'q, kiy, kiy. Носки ingni ham kiydim. Jinnimisan san? Kiy. Ha, kiy. Rahmat. Sardor Kursoy, krossovkangni olib keldim, do'stim. Tanlab ketganmi bu terlab? Havo issiqda, do'stim. Mana носки ingni ham olib keldim. Ey, yiqit ey, dasturxonni boshidan. E, bolalar, somsa qildinglarmi nima? Piyoz hidi chiqyapti, ha? Yo'q, mana unaqada. Sardor o'rtoq, bir narsaga tushunmayapman. Menga bergan oq ko'ylaging bilan krossovkangni мусор ga tashlabsan. Mendan jirkanyapsanmi, o'rtoq? Oshna xafa bo'lmaganda sandan keyin kiyib bo'lmayapti u kiyimlarni. Nimaga? Tor bo'lib qolganmi? E, shunday terlanib yotibdi. Sal o'zingga qarab yurgin, jo'ra. Mana senga Ekodrayni yangi chiqqanini olib keldim. Bu yoq bu yog'ingga sepib yur. Ha, terlatmaydi ham, hidlatmaydi ham. Oyog'ingga ham surtasan, u yog'ingga ham surtasan. Zo'r chiqdi. Qizim meni tashlab ketdi. Nimaga? Sassiq dedi.